Aynı kullarda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi xizmati mas'ul vakillari prokuratura xodimlari bilan hamkorlikda poytaxt hududida joylashgan ta'lim maskanlarida harakat ishtirokchilarining xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish hamda yo'l harakati qoidalari talablarini o'g'il-qizlarga yetkazish bo'yicha profilaktik ishlarni amalga oshirishmoqda. Bosh prokuratura tashabbusi bilan Yunusobod tumanining 273 maktabida tashkil etilgan targ'ibot tadbiri boshlang'ich sinf o'quvchilari bilan davom etdi. Unda o'quvchilar berilgan savollarga zukkolik bilan javob berishdi. Hattoki ular orasidan yosh bo'lishiga qaramay, yo'l belgilarini arashmasdan sanab bergan o'quvchilar ham topildi. Dars so'ngida faollik ko'rsatgan yoshlarga esdalik sovg'alari berildi. 2022-yilda shunga o'xshash yo'l harakati sinf xonalari Toshkent shahrining 24 ta umumta'lim muassasasida tashkil etilgan. 60 ta maktab qishloq ta'lim muassasalarida yo'l harakati belgilari bilan jihozlangan. Bundan tashqari davlat rahbarimiz tashabbusi bilan tashkil etilgan ushbu sinf xonalar bolalarga o'sha yo'l harakati qoidalarini bilishida, yo'llarda xavfsiz harakatlanishida juda katta amaliy foydali bo'lib xizmat qilmoqda. O'tgan yilning o'zida 2022-yilda Toshkent shahrida umumta'lim maktablarining o'zida 4830 ta profilaktik tadbir o'tkazilgan. O'tgan yili achinarli holat 123 ta maktab o'quvchilari yo'l transport hodisalariga uchraganligi juda ham achinarli holat. Shunaqa salbiy holatlarni keltirib chiqarishini oldini olish maqsadida muntazam ravishda bunaqa profilaktik tadbirlar o'tkazib kelamiz. Targ'ibot tadbirlari Toshkent shahri bo'ylab davom etyapti.